Ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda 140 ming kilometrga yaqin svetoforlardan xoli bo'lgan keng va ravon pullik yo'llar mavjud. Ularning aksariyati sershovqin va serqatnov yo'llarda harakatlanish tezligi cheklangan shahar markazlarini aylanib o'tgan. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad xalqaro yirik savdo ishlab chiqarish majmualari va logistika markazlarining o'zaro yuk tashish jarayonlarini tezlashtirish bo'lgan. Chet davlatlarda soatlab cho'ziladigan tirbandliklarda ortiqcha vaqt yo'qotmaslik uchun eksport tovarlari pullik yo'llardan olib o'tiladi. O'tgan asr o'rtalariga kelib, bu amaliyot Yevropa davlatlarida, ayniqsa Fransiya, Germaniya va Italiyada, keyinchalik esa Osiyo va Janubiy Amerika mamlakatlarida ham ommalashib, mamlakat iqtisodiyotini jadal rivojlanishiga hissa qo'shdi. Hozirda Janubiy Koreya va Argentina davlatlaridagi magistral yo'llarning 30% pullik bo'lsa, Janubiy Afrika, Ispaniya va Italiya hududlaridagi pullik yo'llar xususiy mulk hisoblanadi. Bu tendensiya sobiq Sovet Ittifoqini ham chetlab o'tmagan. Boltiq bo'yi va Belarusiya davlatlaridan to mintaqadagi qo'shni davlatlargacha 1500 kilometr uzunlikdagi pullik yo'l o'tkazilgan. Tojikistonda hozircha bir dona Dushanbe bilan Xo'jandni bog'lovchi ana shunday yo'l bo'lsa, Qirg'iziston davlat xususiy sheriklik asosida Bishkekdan to Choldavargacha 90 kilometrlik avtomagistral qurishni rejalashtirgan. Qozog'istondagi uzunligi 300 kilometr bo'lgan Ostana-Kokshetau birinchi pullik yo'li esa 2013 yilda foydalanishga topshirilgan. 2020 yilga qadar yirik sanoat markazlarini bog'lovchi yana bir nechta qulay infratuzilmaga ega umumiy uzunligi 6500 kilometr bo'lgan avtomagistrallar quriladi. Mamlakatimizda ham tovar aylanmasi hajmi oshib, mintaqalararo va xalqaro savdo aloqalari mustahkamlanayotgan va avtomobilda yo'lovchi va yuk tashish qatnovlari ko'payganini e'tiborga olsak, bizda ham shahar markazini aylanib o'tuvchi pullik yo'llarga bo'lgan ehtiyoj yuzaga kelgan. Xitoydan Qirg'izistonga yo'l qurilgan. U degani Xitoydan Yevropaga ertaga tovar yetkazib beruvchi logistik kompaniyalar aynan O'zbekiston hududini kesib o'tishadi. O'zbekiston hududini kesib o'tadigan bo'lsa, o'sha vaqtda biz tayyor bo'lishimiz kerak. O'sha kelayotgan katta oqimni, ya'ni transport oqimini biz hazm qilib, o'zimizni o'tkazib, ularga sharoit qilishimiz kerak. Chunki mashina o'tib ketishi ham, o'sha tranzit qilishi ham bu ham investitsiya hisoblanadi O'zbekiston uchun. O'zbekistonda investitsiya hisobiga pullik yo'l qurishga qiziqish bildirayotgan xorijiy hamkorlar ham yo'q emas. 10 yildan buyon yirik loyihalarni realizatsiya qilib kelayotgan Allianz Capital kompaniyasi shular jumlasidandir. 2015 yilda mamlakatimizga investitsiya kiritgan ushbu kompaniya afsuski 2 yildan ortiq vaqtini qurilish ishlariga emas, balki sudma-sud yurishga sarfladi. Albatta, bosh prokuratura tomonidan Oliy sudga protest keltirish yo'li bilan huquqlari tiklandi. Sudning noqonuniy hukmi bilan xatlangan mol-mulklar xatlovdan chiqarildi. Bundan tashqari, ijroda undirilmayotgan pul mablag'lari prokuratura nazorat hujjatlari kiritish natijasida bular tiklandi. Huquqlari tiklangan va endi muntazam ravishda qo'llab-quvvatlanishiga ishongan kompaniya Toshkent viloyatining Ohangaron shahrida 12 kilometrlik pullik yo'l loyihasini taklif etdi. Mutaxassislarning hisob-kitoblariga ko'ra, hozirda foydalanib kelinayotgan A373 avtomobil yo'li shahar markazini kesib o'tgan va unda kuniga 20 mingtadan ortiq turli toifadagi avtoulovlar qatnaydi. Qolaversa, yo'l yuzida doimo aholi gavjum bo'ladigan bozor, maktab, kasb-hunar kolleji va 5 ta svetofor bo'lgani uchun ham mashinalar soatiga 50 kilometr tezlikda harakatlanishga majbur. Yuqori sifatli sement beton qoplamali pullik yo'l foydalanishga topshirilishi bilan shahar ichidan o'tuvchi an'anaviy yo'llarda, ayniqsa yuk mashinalarining qatnovi sezilarli darajada kamayadi. Loyihaga ko'ra, avtomagistral bo'ylab 24 soat davomida ishlovchi kafe, yoqilg'i quyish va texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalari ham quriladi. Oxirgi o'sha yo'l qurilish bo'yicha texnologiyalarni hammasi tatbiq qilinadi. Bu birinchisi. Bu video kuzatuv nazorati. Ikkinchisi, yorituv moslamalari 24 soat yorug' bo'ladi. Qor yog'ganda, yomg'ir yog'ganda maxsus guruhlar o'sha yo'lni tozalaydi. Eng muhimi, 6 qatorli yo'l chetida o'rnatilgan panjaralar va birorta svetoforning yo'qligi hisobiga mashinalar soatiga 120 km tezlikda harakatlanishlari mumkin. Germaniyada 1 km 2,5 dollar pul olishadi 1 km'ga. Belarusiya, Rossiya va boshqa davlatlarni oladigan bo'lsa, 1 dollarga boradi. Lekin bizni tatbiq qilayotgan loyiha 12 km'ga taxminan 15 ming so'm bo'ladi. Ikkinchi bosqichimizda 40 km. Angrenning orqa shahri orqa tarafidan o'tiladi. Kamida 1 soatga yo'l qisqaradi. Undan tashqari, janubiy viloyatlarimizdan kelayotgan avtoulovlar to'g'ri shahri, Angren shahrining ichiga, Ohangaron shahrining ichiga kirmasdan turib,
to'g'ri vodiyga ketishadi. Pullik yo'llarda maxsus avtotransport vositalari qatnovi uchun imtiyozlar ham taqdim etiladi. Bosh prokuraturada o'tkazilgan davra suhbatida 40 million AQSh dollarlik mazkur loyiha tegishli davlat idoralari vakillari muhokamasiga qo'yildi. Maqsad qurilish rejasidagi nomutanosibliklarni o'z vaqtida aniqlashdir. Yig'ilish hisobiga davlat idoralariga borib, kelishuvlarni olish masalalari ancha qisqardi. Qurilish jarayonida paydo bo'ladigan muammolarni oldini olishda juda katta yordam deb bilaman. Hozir paytda ishchi guruh tuzilib, shu loyihani ro'yobga chiqarish uchun kerakli normativ hujjat ishlab chiqish ustida ishlanyapti. Bu har bir investor uchun imtiyoz, imkoniyat. Shuni loyihalarni tezroq ro'yobga chiqarish. Ohangaronda quriladigan pullik yo'l O'zbekistonda yagona bo'lib qolmasligi aniq. Sababi hozirda yuqori tezlikda harakatlanish imkonini beruvchi yana bir Toshkent-Samarqand avtomagistral yo'l loyihasi ham muhokama qilinmoqda. Nima bo'lganda ham pullik yo'llarning muqobil variant sifatida qurilishi hisobiga haydovchilarda bepul yo'l tanlovi doimo bo'ladi.